Tushda jannat ko'rishning ta'birlari. Jannat va jannat bilan aloqador narsalarni ko'rish o'xshash tushdir. Jannatga kirganini ko'rgan kishi farog'atga erishadi. Azobda bo'lsa, ulardan xalos bo'ladi. Jannat mevalardan uzib yeganini ko'rgan kishi boshqalar ham bahramand bo'ladigan ilm sohibiga aylanadi. Din ilmini chuqur o'zlashtiradi. Jannatga kirishiga qarshilik qilinganini ko'rgan kishi yanglish yo'lga kiradi, istirobga tushadi. Jannatdagi Kavsar suvidan ichganini ko'rgan kishi ilohiy ilmlarni egallaydi. Jannat sharobidan ichganini ko'rgan kishi avliyo bo'ladi. Shunday tush ko'rgan iffatsiz ayol yoki gunohkor kishi gunohlariga tavba qiladi va oldingi ishlarini tashlaydi. Jannatdan quvilganini ko'rish eng yomon tushdir. Tushida jannatning boshqaruvchisi Rizvonni ko'rgan kishi falokatlardan qutuladi, xursand bo'ladi.